Assalomu alaykum, Qashqadaryo ahli. Yana bir xonadonimizga Qarshi shahar, Bishkent tumaniga noodatiy high-tech fasonimizda перила larimizni o'rnatib berganmiz. Ushbu obyektimizga 100 metrdan ziyod qilib o'rnatib berdik. Ushbu fasonimizni ko'rsangiz, yangicha, zamonaviycha bo'lgan. Tepasiga 5 ga 2,5 ishlatganmiz, 2,5 ga 2,5 va 5 ga 5 стойка larni ishlatganmiz. Bemalol ko'rib, bahra olishlaring mumkin. Ko'rib turgan fasoningizni 1 metri 572 ming so'm bo'ladi. Usta xizmati, o'lchash, yetkazish, доставка xizmatlari mutlaqo bepul Metalmark kompaniyasi tomonidan bo'ladi. Bu mahsulotlarimizga zaylamasligi 10 yil garantiya beramiz va 1 yil servis xizmatlari. Servis xizmatlariga nima kiradi desangiz, ustalarimiz tomonidan сварка tomonlari ko'chish, boshqa narsalari, muammolari chiqib qolsa, kichkina o'shalarni bartaraf qilamiz. Bizni Qarshi filialimizga bemalol murojaat qilaverasizlar. Surxondaryo, Qashqadaryo tumanlariga ham o'rnatib berishlar xizmatlarimiz bor. Qolgan viloyatlarda ham o'zimiz Metalmark kompaniyasining 12 ta filiallari bor. Kimga shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, quyidagi raqamlarga telefon qilishlari mumkin. Biz sizlarni kutib qolamiz.